Oppa! Brat, chota bugun sizni kuningiz emas shekilli, a? Yutqizdirasiz. Brat, karmanshi bor edi-yu, uni ham yo'qotdim. O'rnida o'zim hozir. Xullas, siz chetda yurganingizda o'zgarishlar katta hozir menda. O'sish ancha yaxshi aka. Yaxshi, katta bola bo'lib qolibsan desana ancha. Ye, Shohrux. Ha, erkak, erkak. Shoh, shoh. Qalaysan? Bo'larkan, erkaklarga o'xshab ko'chaga chiqib tursang, ha? Sinfdosh, qalay sinfdosh? Andamaysan. Brat, buni xotini mani sinfdoshim bo'lganda, shunga so'rayapman. Brat, haligi gap bor-u, nima sinfdoshingga uylanmaysan desa, burnini oqqanini ko'rib qolganmiz deydi-yu. O'sha biz ko'rib qolganmiz-da buni. Burnini oqqanini ham aytib beralaman sinfdoshni, qanaqangi prichoska qilganini ham. E, qatida nima borligigacha aytib beralaman xotiningni, bilasanmi? Shukur. Ha, brat. Xohlaysanmi? Onangni qatida nima borligini aytib beraman man senga. Xohlaysizmi tilingizni sug'urib olaman, gapingizga javob berolmasangiz, brat. Gapimga javob beraman. Keyin man seni tilingni sug'urib olaman. Brat, gapingizga javob berolmaysiz. Orqangizdan hech kim ham chiqmaydi og'zingizdan chiqqan bu gap uchun. Agar noto'g'ri gapirsam, tilimni o'zim kesib qo'lingga tutqizaman. Eshit bo'lmasam, qalbida iymoni bor, yuzlarida nur bor, sochlarida san besanida bedor o'tkazgan tunlardan qolgan oqlari bor, qo'llarida halol mehnatdan orttirgan qadoqlar bor. Yana ko'nglida san qachondir umidlarini oqlaysan degan umid yashaydi. Qaysi biri noto'g'ri? Tilingni chiqar. Til bu hayvon. Agar uni nazorat qilishni bilmasang, bir kun kelib o'zingni g'ajiydi. Yana bir joyda bidirlab yurgan eshitsam, bitta til qarzing bor, unutma.